Malibu birlardan çıkarın degenlerge merhamet. Namangan moshina bozoridan 2013 yılı ishlab chiqarilgan Malibu 1. İkinci payısı lüklüğüden egen. Görüyorsunuz yukarıda lüklüğü bilan. Yürgen de kança dedi zeki bunu? 106. 106 mi yürgen? Yaz bor mu yok mu? 4. pakeleni gazı bor. Demek 4. pakeleni İtalyan seriyatörlü yaz koyulgen. Motor hadava keropya yaxshi. Çıkım yok. Çıkım yok. Krasket oza. Assalomu alaykum, Sofsoda internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Miloxstor 800 rubldan sotyapmiz. Saminova semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi. Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zim oldimdan bor, Turkiyada oldimdan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlar ham juda kashsinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Rejalik xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligiga kerakli hamma narsalarimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. $700 Malibu 2 diske koyulgan ekan, hozir ko'ramiz. Hozir ko'rdik. Ko'ryapsizlar? Qatilgan diskasi, orqa o'rindig'i, parda, salonlari 106.900. Bu yerda mana ko'ryapsizlar, mexanik korobka aytilganlik, ikkinchi paytsa mashina lüklüğidan. Bu yerda mana gazini o'sha chiqinmasi. 3D kovrik chiqollari bor ekan. Hop. Orqada gazlari, choponi, mana shu ham 250 ming so'mlik choponlari bilan birga. 20 ming qimmat aytdi. Hop, mana zapas bor. 15 ming. Mana 15 ming. O'zi nech pul narxi buni? Bugun qancha? Bu 15 ming deb turibdi, aka. Shunga Ko'zlarda oldida savdo bo'lib turibdi. 13 ga berilmayapti. Qo'shganga beriladi albatta. 1 marta 82 dollarni Ko'p yurarmaysiz mana bu. O'zi turibdi, davasi. Yo'q, taxt yo'q, bir kredit yo'q, bromo. Hech kim qolmadi. Mana kimgina yozamiz, bu yerdagi sizga nima? 99 kod bilan 012 43 23 23 mi 22 mi? 23. İstələriniz o rəqəmə telefon qılsa batafsil 012 43 23 o rəqəmə telefon qılsa batafsil məlumatını egələrdən alırlar. 15 min deyilibdi. 15 min? 15 min deyib qoyubdu. Hazırkına düşüb yerlərə. Kommentariyədə köpçülük Tracker 2 soruyordu. Namangan maşına bazarından ikitəsi birdə xohlovchilar üçün Tracker 2-ni o Redline-ı i oddisi. Hop, iki oyam 22 mi? 2022 yılda ishlab chiqarilgan o'sha zavodskoy avtosalon holatda turibdi, unaqa minilmagan. Minilmagan, salondan to'g'ri shu yerga chiqqan. Salondan to'g'ri bozorga chiqqan mashinalar. Ikki o'zgartirish kiritilmagan-a? Zavodskoy holatda deyilyapti. Aka qarang, buni Redline nimasidan tashqari nima farqlari bor? Diskasi, qizil palasalar dedi, o'sha qizil lina dedi, shunaqa. Qizil linalarda farq. Yo'q, salonda bir unaqa kabritasiyada bormi? Hammasi qizil ipda tikilgan. Demak, o'sha Equinox'larga o'xshab qizil osha aylantirilgan. Ha, bir qator hozir aylantirib ko'rsatamiz. Keyin narxi bilan egasini nomerini aytaman, ma'qul kelsa aloqaga chiqib olasizlar. Mana shu oldida ham qizil palasi i diskasida ko'ryapsizlar, balon yangi, endi zavodskoy holatda. Eng qiziq joyi diskasi. Mashinaga umuman boshqacha o'tira ko'ryapsizlar. Zavodskoy qora rangda 215 ga 55 17 razmerlik balonda. Salondan ko'rinishi aytib o'tilgandek, o'sha qizil xoshiyalar salonda ham ko'rishlaringiz mumkin. Yurgani mana 32 km do'stlar. Ko'rganmiz shunaqa 32 km yurgan Tracker 2 ni. O'sha salondan to'g'ri bozorga chiqqan deb aytib o'tyapti egalari, monitorlari. Ruliga e'tibor berasizlar. Demak, rulida o'sha multimediyani boshqarish, cho'tda nimalar ko'rinmayapti. Tracker 1 da do'stlar. Cruise control va ana climate control shunga o'xshagan narsalar bor Tracker 2 da. Bunda ko'rinadi. Hozir mana
avtomat karobkasini ko'ryapsizlar. Bu yoqda mana zavod qo'yib bardi. Bu ham mana shu qizil hoshiyalari bilan o'rindiqlarga ham e'tibor berasizlar. O'rindiqlar ham mana koja va mana bunaqa qizil hoshiyalik. Hozir narxini solishtiramiz qani. Redline bilan oddiy trekkerikini narxida qanchalik farqi bor? Yuqorida lyuk bo'ladi bunda do'stlar. Birlarida bo'lmaydi. Bunda lyuk bor. Do'stlar, video avvalida ozgina adashmovchilik bo'libdi. Qora deb nima qilibmiz? Chunki oq nima yopishtirib qo'lgan ekan, oppoq ekan bu do'stlar, oppoq. Ha, bunisi mana qorasi. Opa. Keyingisi mana. Bu qizil hoshiyasi yo'q, prostoy deyapti o'sha narsa. Hozir buni ham hozir salonni solishtirish uchun ko'rsatamiz. Bunda oq hoshiya ekan, narigida qizil bo'lsa, bunda oq. Yurgani 25 km, ko'ryapsizmi? Umumiy yurgan kilometri 25 km o'sha avtosalondan bozorga yurib kelgan masofasi. Bu ham kojinli, sveti sal boshqacharoq, oq polosada monitor. Hop, yana nimalarni aytamiz shu? Ortiqcha narsasi yo'q. Konditsioner bor, lekin bu yerda ikkita nimasi 100B ulash uchun. Bunda ham lyuk bor. Lekin eshiklari yumshoq, boshqacha yopilyapti. Ana mas, bilasizlar, o'zi mashinalarda bunaqa emas bu. Aka, narxlari qanaqa buni? Buni 22,5 qilib beramiz. 22,5. Oxirgi narxi. Bunisini 24 ming qilib beramiz. 24 ming oxirgi narxi. Demak, narxida 1,5 ming farqi bor. Bozorga 24,5 buni, 23 buni aytamiz. 23 aytilishi. 24,5. Mashinalar ma'qul kelsa, necha raqamga telefon qilishadi? 95li. 95 kod bilan 303 3000. 3000 raqamlariga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotlarni egalaridan olinglar. Do'stlar, Captiva 2013 yil ishlab chiqarilgan, 71 ming probega, kraskalar top toza. Texnik holatlari yaxshi. Kimga tayyor? Gazlari bor, propan. Ha, gaz ham bor. 65 talikmi? 65 talik, o'sha 65 talik, nima deydi, tabletka zapaskani o'rniga tushadigan propan qo'yilgan ekan. Hozir bir qator mashinani aylantirib ko'rsataman. Kimga qiziqsa, aloqa chiqasizlar. Balonlar yangi, ko'rib turganingizdek, 4 ta balon yangi, orqa oynada tonirovka. Hop, mana bu yoqda gaz emulyatori. Yurgan 71 ming deyilyapti. Do'stlar, 2013 yilgi Captiva 71 ming probegda, bu yoqda mana avtomat karobkasi, salonlar ham bunaqa chiroyli, yaxshi holatda urinib ketmagan. Qarang. Yo, shunaqasi ham bo'ladi. 3 yilga ham beradimi? Oshig'i bilan to'lab qo'ygan, har yil sroki tugasa, u pattasini jo'natib yuboradi, ruxsatnomasini. Ha, demak, mana shu ko'rdi, hozir tashqaridan ko'rsataman hozir. Aytib o'tganimizdek, salonlar akkuratni chiroyli holatda, 3-chi qator o'rindiqlar ham joyida, sababi gazi tagida. Hop, balon yangi aytib o'tganimizdek, mana shu tonirovkaga 3 yil ruxsati bor deyapti, oshig'i bilan to'lab qo'yilgan ekan. Agar kimga qiziq bo'lsa, hozir egasining nomerini, mashina narxini aytamiz. 65 ta bor mana. Zapravshinlari yevro. Ko'pchilik yaxshi ko'rinmayapti deb kommentariy yozib yuboribdi. Mana do'stlar, mana bunaqa bo'ladi. Zapas baloningiz qanaqa bo'lsa, o'sha shunaqa ko'rinishda bo'ladi, o'shani o'rniga xotirlanadi. Hop. Salomat bo'ling, yashamsaga. Bu yoqda mana aytib o'tilgan 3-chi detski o'rindiqlari, bu yoqda mana 2-chi qator, 1-chi qator mashina akkuratni chiroyli holatda. Buni qizil yerini aytdingizmi? Qizil joyi qanaqa ekan buni? Qizil yeri 3 yilga tonirovkaga ruxsati bor. Ha. Eng qizil yeri 3 yilga tonirovkaga ruxsati bor. Puli to'langan. 3 yilga. Qatasini jo'natib yuboradi. Demak, o'sha oshig'i bilan tonirovkasiga pul to'lab qo'ygan. Tonirovkaga puli bor. Xo'p, mashina eshitganingizdek bechkim holatda ekan, 4 ta balon yangi. Tonirovkani oshig'i bilan to'lab qo'yilgan puli, gazi bor. 65 talik katta nima deydi? Propan balondan qo'yilgan. Narxini qancha deymiz endi buni? 17. Buni 17 mingdan ichcha tushib beramiz. 17 ming kami bor kelishiladi yana. Kelishiladigan xonasi bor. Xo'p, puli ozmoz yetmay qolganlar bilan ham nima qilsa bo'laveradi? Bankdan olib beraylik yo variantgami yo barterigami desa kelishilaveradi? Kelishamiz. Kelishiladi. Realni xaridorlar bo'lsa albatta. Mashina ma'qul kelsa, necha raqamga telefon qilishadi? 98 kod bilan 137 1077 raqamlariga aloqaga chiqinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Hop, kommentariyada Lada Vesta'ni mexanikasidan chiqaring deganlarga marhamat, o'sha mexanikani full komplektatsiyasi 3-chi pozitsiyasi qop qora rangda, kraskalar top toza, 18-yilda oxirida ishlab chiqarilgan ekan. 4 ta yangi balon qo'yib qo'yilgan mashinaga.
Mamlaka 215 ke 50 17 razmelli yumshoq balon qo'yilgan o'sha kras ya'ni bundan keyingiz bor o'shani diskka balon qo'yilgan. Yo'q mana salonlari. Hop. Ko'ryapsizlar. Mashinada cruise control i klinik kontrol joylashgan. Bu yerda mana monitori, o'sha Malibu 1, Captiva 4larda bo'lganda bunda ham monitor bor. Bu yerda konditsioner va boshqa-boshqa tugmalari, korobka aytib o'tilganidek mexanika o'rindiqlari qiziydi. 3-chi pozitsiya barlari bilan birgalikda. Hop, poli mana bunaqa qoplama qilib qo'yilgan ekan. Hoppa. Uni aka yurgani necha qancha dedingiz? 48 ming. Yurgani ham ko'p emas. Salonni ko'ryapsiz, akkurat va chiroyli holatda. Demek maşında beçkim halatta. Burus 8 avyomlik motorda. Bu arada maşından çapanı. Kadar yakı belli mi uyan? 80. Yaşı adam olsa belli olur. Zepes bana onları geçe caydı. Hop. Nakı ne çıkıldıyım zeki buna? Nakı 11 bin de yapacağız ama kemi var. 11 bin kemi var. Kelisiyle yani. Neç pul pulu var ki bir orası ki? İşte onun için insanlar bu. 7-8 bin olsa bir orası. 7-8 bin dolar pulu var adam. Bana şu Lada Vestan'ı alıp miniş imkaniyatı var. Var. Maşında makul kesin. Neç rakam bir telefon kılışı adı? 93 kodu bulan. 067. 067. 08-08. 08-08 rakamları telefon kılıyla. Batafsal malumatını egelerden alıyla.